Ona, men, qarang, yuragingizdan deng, ona, siz nima uchun, qarang, odamlar bo'xtoniga, odamlar tuhmatiga menga ishonasiz, ona? Ona, bitta narsa aytaman. Ko'chamizga, mahallamizga foydam tegsin, tumanimizga foydam tegsin, viloyatimizga foydam tegsin, respublikamizga foydam tegsin. Ko'chamizga Sardor gangster degan nom qo'yildimi? Ona, Sardor, bo'ldi-da, meni olgin, Sardor. Ona, shoshmang. Ona, shoshmang. Onajon, sog'indim. Ona, Boraman, sizni ukam bilan sog'indim. boraman. Ona, men nima gunoh qildim? Ona, onajon, Eshityapman. Ona, Eshityapman. Sizni sog'indim. Boraman, yaqinda boraman, balam, o'ylama. Sizni sog'indim. Ona, dunyosi kerakmi? Ishoning, dunyosi kerakmi? Ona, sizni sog'indim. Qarang, o'g'lingizda hissiyot yo'q deb o'ylaydi odamlar. O'g'lingizda qandaydir yuragi yo'q deb o'ylaydi odamlar. Onajon, Hop. Siz meni borimsiz, siz meni borlig'imsiz. Siz meni yuragimsiz. Siz meni tog'imsiz, siz menga ishongan sog'imsiz. Dadam, otam, onam bo'ldi, boshqa onajon yo'qotayotgan bu dunyodagi onajon, Nasib bo'lsa, yuzing yorug' bo'lib kelasan, Sardor. Onajon, Yaxshi. Men davlat xoinimanmi, ona? Nima unaqa deysan? Ona, tushunmayapsiz. Menga odamlar nafrati nimami, ona? Odamlar gapiraversin, Sardor, sen kimligingni bilaman-ku. Ona, men Xalq biladi, nimaki xalq biladi. Qilgan bo'lsam, nimaki yomonlik qilgan bo'lsam, meni yo'nalishim, meni stilim bu TikTok. Nimaki Yo'q, xalq yaxshilik qilgan biladi, bo'lsam, Sardor. Onajon, Biladi. Bitta nimaki ikkita yaxshilik qilgan bo'lsam, nimaki Yomonlik odamlarga qilganlarga yaxshiligim tekkan bo'lsa, har bitta yaxshiligim Alloh uchun. Tanimayman u insonlar, ona. Ona, Bo'ldi, Sardor, tanimayman. bo'ldi, yig'lama, bo'ldi. Shokir yonida Bola, Telegramga chiqing, qarang bir. Shokir, qara. Ona, Shokir. sog'indim, ona.